Biz bugün Şarkı Türkistan İslam Partisi'nin qorğuchisi Barın Cihadining rahbari Mujahid Zeydin Yusuf bilan tanışıp chiqamiz. Zeydin Yusuf miladiya 1964 yili Aqto'u nahiyasining Barın yezisida dehqon oilada dunyoga keladi. U tajovuzchi Xitoy hokimiyati qarshi patlagan Barın jihadining qo'mondoni va qahramonidir. Zeydin Yusuf Qog'liqdagi mashhur olim Abdulhakim Maqsumajimdan maxfiy holda dars olayotgan minglagan taliblarga qo'shilib diniy ta'lim tarbiya oladi va o'zgacha bo'lgan alohidliklar bilan ustoz Abdulhakim Maqsumajimning diqqatini tortadi. Shuning bilan Abdulhakim Maqsumajim uni davlatchilik engi bilan tarbiyalanayotgan alohida taliblar guruhiga qabul qiladi. Zeydin Yusuf o'qish bitirgandan keyin o'qish jarayonida butun Sharqiy Turkistonni aylanib chiqadi. U bu jarayonda ko'p kishilar bilan suhbatlashadi va qaytib kelgandan keyin Barın yezisidagi do'stlari va sabdoshlari bilan qayta muzokaralashadi. Milodiya 1989 yili Aqto'u nahiyasining Barın yezisida maxfiy holda Sharqiy Turkiston Islom Partiyasini qurib chiqadi. Partiyaning tub maqsadini tajovuzchi Xitoylarni qo'g'lab Sharqiy Turkiston Islom Jumhuriyatini qurib chiqish deb bekitadi. Bu maqsadni amalga oshirish uchun birdan-bir chora qurolliq jihad deb bu partiyaga 10 kishini rahbar qilib tayinlaydi va harakatga o'tadi. Milodiya 1990 yili 2-oyning 5-ida Say masjidida yig'in ochib, kimki bu maxfiyatlikni oshkorlab qo'ysa, oilasi bilan qo'shib qattiq jazolanadi deb belgilaydi. Va Zeydin Yusuf bu jihadni amalga oshirish uchun iqtisod ochliq to'plash haqida rahbarlarga buyruq tushiradi. Iqtisodning nihoyatda zarur ekanligini eskartib, yemak-ichmakda tijashchan bo'lishga chaqiradi va o'zimi kiyim-kechak va yemak-ichmakda nihoyatda tijashchanlik bilan chiqim qiladi. Bir kuni Zeydin Yusuf oshxonaga kirib lag'man yeyishdan voz kechganda sabdashib bir qachi lag'man bir ko'yga lag'man yeganga nima bo'ladi deb so'raydi. Zeydin Yusuf biz bir ishga tutish qilyapmiz. Bir ko'yga bir pay o'q keladi. Agar ikki qachi lag'manni yevatsak, dushmanga otadigan ikki pay o'qni yevatgan bo'lamiz deb javob beradi. Zeydin Yusuf agash kuchlarga harbiy mashqni boshlaydi. Tayyorlik qilayotgan mezgilda Danish ismli munofiqning chiqib qo'yishi bilan ular muddatdan burun oshkorlanib qoladi. Mujohidlar 3-oyning 25-kuni Say masjidida yana yig'in ochib navbatdagi vaziyatni muhokama qilishadi va hozirgi tayyorlik bitmagan holatda hujumga o'tsak, Sharqiy Turkiston masalasining armonga aylanib qoldiganligini o'tirg'a qo'yishadi. Zeydin Yusuf bizning asosli maqsadimiz o'zimizni qurbon qilish orqali Sharqiy Turkiston harakatining mavjud ekanligini bildirish va dushman qo'l solishdan burun chuqum jihodiy harakatni boshlashimiz kerak deydi. Milodiya 1990-yili 4-oyning 4-kuni atdiganda mujohidlarga eng oxirgi mashqini qildirib, g'azot qilish yo'lida oxirgacha kurash qilishni va hargiz pushaymon qilmaslikni va har qanday ahvol ostida chekinmaslikni va qurbon bo'lishdan boshqani tanlamaslikni ta'kidlaydi. Va mujohidlarni la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh deb to'lab, yeziliq hukumatning oldiga berib namoyish qilishga va tajovuzchi Xitoyning Sharqiy Turkiston xalqiga qilgan jinoyatlarini fosh qilib, masjid va yo'llarda xalqni uyg'otish uchun da'vat elib berishga buyurdi. 1990-yili 4-oyning 5-kuni kechida Zeydin Yusuf qo'mondonligidagi 700 atrofidagi Barın mujohidlari o'zlari yasagan miltiq, palta, pichoqlar bilan yeziliq hukumatga hujum qilib, Barın jihadini rasmiy boshlaydi. Jihad boshlanib, mujohidlar bir qancha saqchini asirga elib, tapanchilarini g'animat oladi. Keyin Xitoy askarlaridan yordam kelgan atrat boshlig'i Wuyan Xitoy bilan muavin atrat boshlig'i Tian Chongfen qatorliqlarni yo'qotib, 3 avtomat, bir tapancha, 400 pay o'q g'animat oladi. Va shunday qilib Xitoyning asosli qo'shini kelishdan burun bir qism qurollarga ega bo'ladi. Tunji turkumda yetib kelgan Xitoyning 500 askari bilan rasmiy urushga kirdi. Bu jangda Zeydin Yusuf va sabdoshlari dushman askarlaridan bir qanchisini o'ldirib, bir qancha qurol va so'zlashish apparatini g'animat oladi va oz vaqt ichida Xitoyning qo'shinini chekindirdi. Uzun o'tmay Xitoyning 400 askari yetib keladi. Zeydin Yusuf bu dushman qo'shini bilan baturlarcha urushib shahid bo'ladi. Marhum Zeydin Yusuf milodiya 1990-yili 4-oyning 5-kuni 26 yoshida Sharqiy Turkiston davosini keyingilarga qoldirib bu dunyodan xo'shlashadi. Zeydin Yusuf qo'mondonligidagi soni mingga yetmagan bu mujohidlar tikuchar urush aeroplani, tanka va mukammal qurollangan 22454 Xitoy askari bilan 5 kecha kunduz to'xtamasdan jihad qiladi. Mujohidlarning qo'mondonlaridan biri bo'lgan Mehmet Tursun 4-oyning 10-kuni az bir qism mujohidlar bilan dushman muhosirini bosib chiqib ketadi. Mehmet Tursun qo'mondonligidagi mujohidlar Qo'rshovdan chiqib 3-4 kun jarayonida nurg'un Xitoylarni o'ldirib, bularni qo'g'lashda yordam bergan Odil Emin ismli munofiqni o'ldirdi. Bu jihatda jang ustida 232 mujohid shahid bo'ladi. 289 mujohid asirga tushadi. Asirga ilinganlarning qatoridan 103 mujohid o'lim jazosi bilan shahid bo'ladi.